nega nega bugun tayvan haqida xitoy ko'p gapiryapti va dunyo ko'p gapiryapti savol bunga xitoy imkon berib qo'ydimi ya'ni asos berdimi ya'ni xitoy bunga asos yaratib berdimi yoki dunyo aniqroq aytsam g'arb ataylab provokatsiya qilyaptimi yoki tayvan o'zi nimadir qilyaptimiki bugun xitoy tayvan masalasi jiddiy ko'tarilyapti mana shu mana shu so'nggi vaqtlarda ar aka xitoyning avtokratiyasi eng yuqori cho'qqiga yetdi biz bugun xitoyda yangi mao sidunni ko'ryapmiz ya'ni u saylov prinsiplarini buzdi va umrining oxirigacha qolishni niyat qildi va buning xatti harakatlarini boshladi va ma'lum bir imperiya deylik buni yoki juda ham katta qudratli davlatda siyosiy elita va mana bu siyosiy rejim va real hayot o'rtasidagi bog'liqlik uzilar ekan uning pik cho'qqiga yetganligini qilayotgan xatolari nuqtai nazardan ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu o'sha raketalarga solingan suvlar uning deylik hindistonga tashlanishi sharqiy turkistonga tashlanishi hattoki rossiyaning ayrim hududlarini meniki deyishi va shu bilan birga tayvanga tashlanishi bilan kuzatishimiz mumkin bu narsalarni ya'ni bu xitoyning nafaqat tayvanga balki mana shunday siyosiy vektorning o'zgarganligini bilan ham biz buni ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu birinchisi ya'ni bu tendensiya sifatida qarashimiz kerak bu tendensiyaning boshlanishi xitoyga birinchi yuklama bergan xitoyga birinchi mana shunday bosim o'tkazgan hudud bu shinjon edi chunki u yerda mana shu kommunistik tafakkurga nisbatan boshqa bir tafakkur yaralgan edi va uni xitoy o'sha nimalar bilan konslagerlar yaratish bilan ma'lum bir yoki milliylashtirish siyosati bilan ma'lum bir ma'noda ushlab turganligini ko'rish mumkin va bu xitoyning mo'rtligini oshirgan asosiy omillardan biri hisoblanadi bu g'oyaviy nuqtai nazardan endi ya'ni shunday bir tafakkur tarzi bor ediki kommunizmdan tarixiyligi nuqtai nazaridan sivilizatsion ildizlari nuqtai nazardan kuchlilik qilishni boshladi bu islom edi shuning uchun ham xitoyning markaziy osiyodan hech qanday bir manfaati yo'q markaziy osiyo bilan bog'liq bir kamar bir yo'l degan masalasi ham ikkinchi darajali u uchun u uchun bir masala borki ya'ni elitaga aytgan masalasi borki bu xavfsizlik ya'ni sivilizatsion nima qilmaslik tahdid ta, qilmaslik masalasi bor shuning uchun ham os bu masalalarga atrofdagi elitalar juda yam jiddiy e, qarashadi va e, qarabsizki xitoy o'zining iqtisodiy modeli nuqtai nazardan ham qaysidir hududiga bog'liq ekan o'ziga dushman bo'lgan yoki raqib bo'lgan hududiga bog'liq ekan ya'ni g'oyaviysini ko'rdik g'oyaviy zaifligi bor uni konslagerlar bilan yopdi va atrofidagi davlatlarga pul berish bilan yopdi va ikkinchi bir burchagida u unga iqtisodiy modelni olgan bitta davlatga o'xshagan tuzilma bor va u iqtisodiy model rivojlanishda davom də etyapti ya'ni o'zining ya'ni tayvanda bu normal rivojlanyapti chunki demokratiya demokratiyalar foydaga asoslanadi va qayishhoq bo'ladi muammolarni yechishda demak e, juda yam qulay bir siyosiy rejim hisoblanadi e, xitoyning iqtisodi tushishni boshladi ya'ni o'zi ulgu e, qilib olgan e, asos qilib olgan iqtisod rivojlanyapti kichkinagina hudud iqtisodi rivojlanyapti lekin bugungi kunda e, xitoyning iqtisodi nafaqat stagnatsiyada balki tushishni boshladi bu o'z e, navbatida xitoyning agressivligini oshiradigan ikkinchi asoslaridan biri hisoblanadi xitoy tabiiy agressivligi bunaqa paytda oshadi endi va xitoyning yana bitta zaif tomoni bor u bugun tayvanni to'liq bashorat qila olmayapti mana ixtiyor akam aytdi bilmaydiki unda qanday oshkor qilgan nimalari yangiliklari qurollari nov hovlari oshkor qilgani shuncha bo'lsayu ya'ni butun dunyoning qirq foizini yarim o'tkazgichlar bilan ta'minlayapti o'sha yarim o'tkazgichlar qanday qilib harbiy sohaga taalluqli bo'lishini ya'ni harbiy sohaga o'tkazilishini xitoy bashorat qil olmaydi va bu bugun ya'ni xitoy o'ylanmay hatti harakat qiladigan bo'lsa bitta kichkina tosh ham tegsa uni yoriqlar paydo qilishi mumkin xitoyda shuning uchun xitoy juda ham o'ylangan harakat qilishining sababi shundan iborat va men yana bir kichkinaroq bir asosni aytgan bo'lardim bu xitoydagi tayvandagi ishlayotgan saylov tizimi xitoyda saylov tizimi ishlaydi uning teskarisiga hozirgi xitoyni rahbari saylovlarni to'liq to'xtatdi bugungi kunda mana uchinchi nimaga qoldi bu saylov yo'q degani saylov bo'ldi tamom yig'ishtiringlar saylovni degani lekin mana oxirgi saylovlar ko'rsatdiki tayvanda demokratik saylovlar bor va qo'shib olgandan keyin bu sirkulyatsiya xitoyda umumiy sirkulyatsiyani vujudga keltirib yubormasligi kerak ya'ni kichkina vint kattasini aylantirib yubormaslig kerak va biz bugun bilmaymizki kichkina vint bu yoqdami yoki bu yoqda katta vint balkim yoqdadir mazkur masalalar bor shuning uchun bu bu yerda yaqin besh yetti yillikda qarang sizni sizni suhbatingizdan shunday bir xulosa kelyaptiki tayvanda diktatura bo'lganda xitoy bilan munosabatlar yaxshi edi shunday xulosaga kelyapman ya'ni tayvanda o'sha gomendantchilar to'liq hukmron bo'lganda ota o'g'il hammasi joyida edi diktatura hammasi joyida edi tayvan demokratlashyapti şey hmm. xitoy avtoritarlashyapti shuni hisobiga ah. orada konflikt kelib tusdhnayi qarang gomendantchilarning <laughs> diktaturasini bilan maoning diktaturasini bir biriga bog'lash kerak emas demak ya'ni gamindanchilarning diktaturasi bu likvanyu diktaturasiga şey o'xshaydigan diktatura edi ular keyinchalik demokratlashishini bilgan va shu asosda harakat qilgan diktatura edi ya'ni idi. ular bugun shu zarur deb hisoblagan albatta zarur deb hisoblagan va butun dunyoda ham diktaturalar ha, sakson foizdan oshiq bo'lgan janubiy koreyada ham o'sha vaqtda diktatura yo' yevropanin o'zida ham nimalar salazariylarni bular diktatura edi bular hammasi <laughs> nimalarda gretsiyada harbiy diktatura edi hmm. turkiyada ataturk diktaturasi edi shuning uchun agar u tarafdan o'ylaydigan bo'lsak bularning <laughs> diktaturasi demokratiyaga qarab harakatlanayotgan diktatura edi hmm. va umuman bugungi kungacha biz sezinpinni aynan bundan uch yil oldingacha biz uni mao deb nima deb bilardik <laughs> den <Densiapin gülüyor> deb <dip> bilardik chunki <laughs> uning otasini densiyappin qamoqqa olib chiqqan va densiyapin paytida oyoqqa turgan siyosatchilardan biri edi mavjiddin aksincha uni qamagan mavjuddin otasini qamagan buni u yarim yer nimalarda yashaganmiz deb aytadi o'zi boyai kovlangan yerlarda yashagan ka nimasi va bugun biz uni mauga aylanganligini ko'rib turibmiz demak mana shu o'rtadagi схождение rus deydiku mana shunday narsa noto'g'ri gapirdim o'sha nima siljish borda mana shunday siljish bor ikkita hudud umuman siyosiy <laughs> tafakkuri iqtisodiy o'rtasida <laughs> shuning uchun mana shu jihatlarga urg'u berish kerak ya'ni men buni tahlil qilishda shuni ya'ni ichki bir qaysidir <laughs> ma'noda falsafiy tahlil qilishda shuni ko'rdimki bugun xitoy uchun bu hududni harbiy bosib olish emas balki undagi siyosiy tafakkur va o'zi bir paytlar asos qilib olgan iqtisodiy rivojlanish masalasidagi jiddiy ziddiyatlar bor shuning uchun ha, ham to'xtab turibdi yana bir o'sha katta savollardan biri vaziyat taqozo qilsa yoki mana shu narsa deylik ixtilof rivojlanib ketaversa xitoy tayvan uchun urush qilishi mumkinmi ayrixo'j aka xitoy inertsion urush tarafga qarab ketyapti ya'ni o'zi xohlamagan tarzda ya'ni u mana shunday yo'l tanladi ya'ni inertsiya bor shu tarafga qarab endi hmm. bu, bu yerda o'sha boyagi besh yetti yilni ichida katta urush sifatida aynan ə, ə, tayvan bu yerda urush kelib chiqishning asosiy o'choqlaridan biri bo'lishi mumkin degan bashoratlar bor xitoy bunga o'zi rozimi yo'qy xitoy bugun s hokimiyatni saqlanib qolish uchun tayvanda urush qilish kerak g'arb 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 va tayvan mana uchta subyektni ajrataylik bu yerda tayvanni biz subyekt hisoblaymizmi yo obyektmi men subyekt hisoblayman subyekt so'zi bor subyekt ha albatta ho mana endi tayvan bunga qanday qaraydi va umuman g'arb qanday qarang mana dunyoning rivojlanish ya'ni yangi texnologiyalar nuqtai nazaridan yarim o'tkazgichlar judaham muhim hisoblanadi tasavvur qiling dunyoning qirq foiz yarim o'tkazgichlari bu hududda bo'ladigan bo'lsa yoki davlatda bo'ladigan bo'lsa endi dunyoning dunyo savdosining o'n ikki foizi o'tadigan qizil dengiz o'n ikki foizi o'tadi xolos boshqa joydan o'tadi ko'p nimalari o'n ikki foiz deganda ham amerika va britaniya umuman g'arbning yuklari shu o'n ikki foizning balkim yetti foizini tashkil qiladi umuman va alternativ ham bor ularda alternativ ham bor va u yerdagi demak kichkinagina bir guruh xususiylarga demak qilayotgan bosimni ko'raylik endi dunyoning qirq foizining deylik yarim o'tkazish yarim o'tkazishlari bo'lgan va butun dunyo bilan aloqalari bo'lgan hududda albatta judayam katta urush vujudga keladi ya'ni demokratiyaning ham asosida umuman agar uh, buni liberal demokratiya deydigan bo'lsak baribir uh, savdo uh, demak uning asosiy boyagi uh, yashab qolish nimalaridan biri hisoblanadida asoslaridan biri hisoblanadi savdo ya'ni foyda uh, demak iqtisodiy nuqtai nazardan ham yoki o'sha uh, siyosiy rejim nuqtai nazardan ham demak bu yerda katta urush vujudga kelishi ehtimoli bor bunga yo'l qo'yishadi deysizmi chunki endi ko'p suhbatlarimizda aytamiz aqsh bilan xitoy bu bir egizaklar <laughs> deb aytamiz bir <laughs> majoziy <laughs> ma'noda ya'ni iqtisodiy jihatdan bir birini bular to'ldirib turadi bir birisiz -bir yasholmaydi deymiz yoki shu darajada vabankka borarmikan yo'q o'zi umuman bo'lmasin hech narsa hech qachon bunday holat lekin ritorikalar <coughs> aytilayotgan gaplar tahdidlar xo'ja bu vetnamga amerika vietnamda qanday nima bo'ldi bu amerika vetnamiga aylanishi mumkin yoki rossiyani ukrainasiga undan ham battar bo'lishi mumkinshunay chunki tayvan bu kichkina bo'lgani bilan bu hazil aytadiku bu sovg'a emas bu sovg'a emas bu dunyoda beshinchi o'rinda oltin zaxirasi buni zapasi ham bor ha shunaqa ekan ha bu beshinchi o'rinda turadigan mamlakat oltin zaxiralari bo'yicha buni yillik byudjetini o'zini qarang yetti yuz oltmish bir milliard dollar nominalda bu zaxirasi katta bu yigirma to'rt million aholiga hamid aka bu bu jangovar byudjetini aytyapsiz yalpi ichki mahsulot emas bu yayim yetti yuz oltmish bir milliard dollar yayim undan tashqari beshinchi o'rindagi oltin zaxirasi dunyoda beshinchi o'rinda turadigan mamlakat zapaslari katta aholisi nima deydi jangovar doimiy jangovar tayyorgarlikda hmm. ikki yillik majburiy xizmat ayollarga ham erkaklarga ham ed yana bular o'sha oldindan loyihalashtirib boryapti urushni Hmm. ertaga bu подаrkа sovg'a emas bu agar xitoy agar bu avanturaga nima qilsa xitoy uchun bu bilmadim qudratli o'zini nimasiga zarba ham bo'lishi mumkin oson bo'lmaydi hmm. bu buni bosib olish yengish menimcha menimcharadiostansiyalarni o'zi bir yuz ellikta ekan tasavvur qilavering to'xtamaydi radio radiвещение qayitirgan taqdirda h propaganda juda katta axborot jihatidan o'zini ham qattiq himoyalab oi qaiq himoyalangan yana boyagi narsaga qaytib kelyapmizda o'sha axborot sohasida milliy kontent milliy tahlillar u i bemalol milliy bosishi bilan butun dunyoga bong uradi tayvan butun dunyoni yordamga chaqiradi va xitoy axborot urushida bir deganda yutqazadi yutqizadi hozir tayvan shunday bir harakat ham qilyaptiki atrofidagi deylik o'sha nima bilan siyosiy yaqinlashuv yaponiya bilan janubiy koreya bilan va deylik xitoy bunday agressiya qiladigan bo'lsa o'sha uning atrofidagi u bilan deylik sivilizatsion yagona bir hududda bo'lmagan davlatlarga ta'sir o'tkazish nuqtai nazaridan ham ya'ni qanday bo'ladi ularni tushuntirish masalasida ham ya'ni informatsiya nuqtai nazaridan o'tkazilayotgan <coughs> konferensiyalar deymizmi yoki turli xil oppozitsiyalarni qo'llab quvvatlash deymizmi ularning rejalarini tuzish xitoy bunday masalalarda deylik biroz no'noqroq bo'lishi mumkin lekin atrofidagi davlatlar yordami va o'zining iqtisodiy imkoniyatlari bilan bu bunday harakatlarni ham amalga oshiryapti